Радиоинтервью. Asqat O'rozboyev, O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyati departamenti yetakchi mutaxassisi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 27-fevraldagi 2025-yilda energiya resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 77-sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyatining 2025-yil 14-martda qabul qilingan 30-sonli buyrug'ining birinchi ilovasiga muvofiq elektr energiyasini tejash bo'yicha 2025-yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan va 72 ta banddan iborat tashkiliy texnik tadbirlarni bajarish va buning evaziga 1.305.000 kilovatt-soat elektr energiyasini tejash belgilangan. 2025-yil yanvar-dekabr oylarida elektr energiyasini tejash bo'yicha jami 72 banddan iborat tashkiliy texnik tadbirlar rejasi 100% ga bajarilishiga erishildi. Bundan tashqari O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyatining 2025-yil 3-iyulda qabul qilingan 106-sonli buyrug'iga muvofiq elektr energiyasini tejash yuzasidan 231 ta band, shu jumladan 168 tasi gidroelektrostansiyalar hisobiga va 63 ta bandi suv omborlari hisobiga to'g'ri keluvchi tashkiliy texnik tadbirlar umumlashtirilib, ularni amalga oshirish evaziga O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyatida 2025-yil davomida jami 3.167.300 kilovatt-soat elektr energiyasi tejash maqsad qilib olingan bo'lib, amalda ushbu ko'rsatkich 3.304.900 kilovatt-soatga, ya'ni 104% ga bajarilishiga erishildi. Bundan tashqari, joriy yil 13-fevral kuni davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan yig'ilishda belgilangan ustuvor vazifalar doirasida O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi tomonidan energiya samaradorlikka erishish bo'yicha jiddiy e'tibor qaratish lozimligi ta'kidlab o'tildi. Prezidentimizning 2022-yil 2-dekabrdagi 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tishiga qaratilgan islohotlar samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi 436-sonli qarorining 4-ilovasi bilan 2022-2026 yillarda iqtisodiyot tarmoqlarida yoqilg'i energetika resurslarini tejashning maqsadli parametrlari tasdiqlangan bo'lib, 2026-yilda O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyati tizimi tomonidan 350.000 kilovatt-soat elektr energiyasi tejash vazifasi belgilangan. 2026-yilda 350.000 kilovatt-soat elektr energiyasini tejash bo'yicha chora-tadbirlar rejasi belgilanib olingan bo'lib, yanvar oyida 14.200 kilovatt-soat elektr energiyasi tejalishiga erishildi. Bundan tashqari, umumiy yillik bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak, qo'shimcha chora-tadbirlarni belgilanishi evaziga yil davomida 4.160.900 kilovatt-soat elektr energiyasi tejash bo'yicha chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Yanvar oyi bo'yicha reja ko'rsatkichi 312.300 kilovatt-soat elektr energiyasi tejalishi belgilangan bo'lsa, amalda ushbu ko'rsatkich 490.300 kilovatt-soatga bajarilishiga erishildi. Bundan tashqari, O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi energiya hosil qiluvchi korxonalar hududida jami quvvati 2265 kilovattga teng bo'lgan quyosh panellari o'rnatilgan bo'lib, 2026-yilda quyosh panellarimiz orqali 3.207.000 kilovatt-soat elektr energiyasi rejalashtirilgan. Energiya tejamkorlikka erishish bo'yicha bizda asosiy manba energiya hosil qiluvchi filiallarimiz hududidagi ichki va tashqi yoritish tizimlarini energiya tejamkor, ya'ni LED lampalarga o'zgartirish hisobiga, harakat datchiklarini o'rnatish hisobiga va o'sha yoritish tizimida fotorelaylar o'rnatish hisobiga, bundan tashqari elektr suv isitgich uskunalarini o'rniga quyosh energiyasidan foydalangan holda quyosh suv isitgichlarini o'rnatgan holda va quvvatni ko'p sarflaydigan elektr dvigatellarni energiya samarador nisbatan quvvati past bo'lgan elektr dvigatellarga almashtirish hisobiga va o'sha ko'p elektr energiya sarflaydigan kompressorlarni ishlab chiqarish samaradorligi yuqori bo'lgan, lekin elektr energiyasi iste'moli nisbatan kam bo'lgan kompressorlarga almashtirish hisobiga
va bundan tashqari bizda GESlarimizda o'rnatilgan drenajniy sistemadagi dvigatellarni o'rniga tabiiy o'sha texnik suv ta'minoti bosimidan foydalangan holda injektorlar o'rnatish hisobiga dvigatellarni ishlatmaslik natijasida elektr energiya tejash bo'yicha belgilangan reja ko'rsatkichlarga erishishga olib keladi. Asqat O'rozboyev, O'zbek Gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati departamenti yetakchi mutaxassisi. Radio intervyu.